Mana hurmatli obunachilar, kecha tayyorlashga tushgan beligimiz mana pashti tayyor bo'lib qoldi. Mana ozgina mayda-chuyda ishlari bor. Mana ketler, oldi generator, mana ulkan amortizator. Holati mana ko'rib turibsizlar, idealniy. 7 ta skorosti bor. Oyoq tormozi bor, qo'lda ham 2 ta tormozi bor. Holati idealniy holatda. Mana shaturlarigacha ketler. Hamma joyida ketler. Mana vinslarigacha ketler. Diskalar alyumin. 2 qavatlik. Uncha-munchaga vasmorka bo'lmaydi bu diskalar mana. Holati idealniy holatda. Mana apparatlarni ham ko'rib turibsizlar. Buning oz-moz ishlari bor, mayda-chuyda. Mana hattoki sebzashtlarigacha, sebzashnigi ham ketler mana. Holati idealniy holatda. Mana bu beligimiz zavodskoy, endi zavodskoy emas, xullas defekt chiqdi. Ramasi dars ketgan chiqdi. Buni so'yib zapchasi qilib tashlaymiz. Lekin buni ham holati idealniy holatda bo'lgan mana. Ramasi dars ketgan joyi chiqdi. Ramasini chiqarib yuboramiz. Agar mash velosipeddan kimga kerakli narsa bo'lsa, aloqaga chiqinglar, xudo xolasa chiroyli qilib yechib zapchasini sug'urib beramiz mana. Hattoki sebzashlargacha zashnigi ham radnoy. O'ziniki. Ko'rishlaring mumkin mana. Holati idealniy holatda mana. Vilgalari ham moshni turibdi, amortizatorlar ishlaydi. Hamma joyida bor mana, bagajlarigacha bor mana. Loshkalari ham bor mana. Faqat ramasi birak. Ramasi dars ketgan. Krellarigacha mana radnoy o'ziniki mana. Shu aspektdan kerakli kimga joyida bo'lsa, murojaat qilinglar, xudo xolasa chiroyli qilib yechib beramiz.